Har kuni tongda 7 marta men bilan takrorlang. Yaratganim, mening qizimni o'zingni nuring, rahmating, himoyang bilan o'rab qo'ygin. Qizimni qalbini pok, niyatini halol, yo'lini yorug', baxtini butun qilgin. Qizim qayerga borsa, u yerda hurmat, mehr, baraka va yaxshilik uni kutib olsin. Yaratganim, iltijo qilib so'rayman. Qizimni ko'ngli sinmasin, qadri toptalmasin, ko'zlari yoshga to'lmasin. Uni o'zini chin dildan sevadigan, qadrlaydigan, himoya qiladigan, halol, mard, iymonli va vafodor insonga ro'bara qilgin. Qizimni baxti faqat nigohda emas, qalbidagi xotirjamlikda, o'z qadrini bilishda, sog'ligida, iymonida, ilmida, rizqida va ota-onasini duosida bo'lsin. Yaratganim, qizimni yomon ko'zdan, hasaddan, xiyonatdan, adolatsizlikdan, qalbini sindiradigan insonlardan o'zing asra. Uni atrofiga pok niyatli, mehrli, foydali va nurli insonlarni jam qil. Qizimni qadami baraka, so'zi hikmat, yuragi mehr, yuzi nur, taqdiri go'zal bo'lsin. Qizim hech qachon o'zini yolg'iz, keraksiz yoki qadrsiz his qilmasin. Yaratgan egam, men ona qalbimdan chiqqan bu duoni qabul qilgin. Qizimga saodatli umr, pok sevgi, barakali rizq, sog'lom tana, xotirjam qalb va nurli kelajak nasib qilgin. Qizimni baxtini keng qil, yo'lini och, qalbini tinch qil va doimo hurmatda qil. Izohga esa qizingizni ismini yozib qoldiring. Ilohim doimo baxti butun bo'lsin.